Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'du. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taolo barchamizni o'zini bayti sari bosgan qadamlarimizga ajr va hasanatlar ato aylasin. Azizlar, bugungi juma suhbatimizdagi bo'lgan mau'iza juda ham dolzarb, juda ham muhim mavzu edi. Ya'ni zakot masalasi juda ham keng, katta ma'lumotni o'z ichiga olgan. Shuning uchun bir jumada aytib uni nihoyasiga yetkazib bo'lmaydi. Lekin hozirgi kunda shu jamoatimiz tomonidan namozxonlarimizning orasida shu zakotga taalluqli bo'layotgan masalalar yuzasidan tushayotgan savollarni e'tiborga olib, shu tarovih namozlarida inshaalloh qisqa bo'lsa ham shuni masalalarni aytib boramiz. Bu foydadan xoli bo'lmaydi. Biri bo'lmasa biri qulog'imizga kirib qolsa, o'zimizga ham qolaversa, yon atrofimizga ham biror bir masalani yetkazishida bir yordamchi bo'ladi. Bilmasdan o'tib ketganimiz o'zimiz uchun u bahona bo'lmas ekanda, inson namoz o'qimasligi uchun bilmasdim deyishlik bilan qutulmas ekan. Yoki zakot bermasligini bilmasdim, eshitmagan edim, xabarim yo'q edi deb qutulib qolmas ekan. Shuning uchun bu muhim mavzu bo'lganligi uchun albatta buni baholi qudrat shu fiqhiy masalalari qaysi moldan beriladi, qanaqa odam beriladi, kimga beradi, bu juda ham ko'p ma'lumotni o'zining ichiga olgan. Shuning uchun baholi qudrat qolaversa bilganlarimizga, biladigan odamlar bo'lsa ularga takror bo'ladi, bilmaganlarga ilm bo'lib qoladi. Qisqa shu tarovih namozigacha ma'lumotlarni berib boramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taolo Qur'oni Karimda zakotni farz qildi, oyat bilan vorid bo'ldi. Allah Qur'onda aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim va aqimus solata va atuz zakata va ati'ur rasula la'allakum turhamun." Ya'ni namozni qoyim qilinglar, zakotni beringlar va rasulga itoat qilinglar, shoyatki rahm qilinsangizlar deb Alloh marhamat qilgan. Mana shu oyat karimada Alloh taolo 3 ta buyruqni aytayapti. Namozni ado qilishlik, zakotni ado qilishlik va payg'ambarga itoat qilishlikni Alloh taolo buyuryapti. Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalomga yana buyruq nuqtai nazardan zakot olishlikka buyurgan. Alohida insonlarni ham zakot berishlikka buyurib, hatto payg'ambar alayhissalatu vassalomga alohida yana ta'kidlab, Alloh Qur'oni Karimda Bismillahirrohmanirrohim "Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum va tuzakkihim biha." Ya'ni ey Muhammad alayhissalom, ularni zakotlarini, mollaridan zakotlarini oling va ularni o'zlarini va mollarini u bilan poklang deydi Alloh taolo. Ya'ni zakotni qirdan birini boylardan, qodir bo'lgan insonlardan zakotini olishlik bilan bir qatorda ularni o'sha zakot bilan ularni poklang. Ular o'zlarini poklab olsin. Zakot molini chiqarib, mollarini va jonlarini ular poklab olsin deb Alloh taolo Qur'oni Karimda bayon qilgan. Zakotni rukni nima? Zakotni qanday shartlari bor? Buni rukni nimadan iborat deyilsa, zakotning rukni bu tamlik deyiladi, ya'ni mulkka ega bo'lishlik. Zakot sifatida beriladigan molni o'sha Qur'on va hadisda ko'rsatilgan toifadagi shaxslarga mulk sifatida berishligi bu zakot deyiladi. Zakotning rukni mana shu insonni boylik nisobiga yetgan molidan ulushini chiqarilishligi va chiqarilgan molni birovga mulk sifatida berilishligi mana shu zakotning asosiy rukni hisoblanadi. Shu narsa agar qoyim bo'lmasa, mana shu hozirga aytilgan gap, shu masala agar qoyim bo'lmasa, bu zakot bo'lmaydi. Zakotni farz bo'lishligiga nechta shartlar bor debdi. Ya'ni zakotning qanday shartlari bor deyilsa, ulamolarimiz zakotni ba'zilari 10 ta degan ekanlar, yana bittalari 11 ta degan ekanlar. Bu 10 ta bo'lgan sharti 6 tasi zakot beruvchiga taalluqli, 4 tasi molga, ya'ni zakotga tegishli bo'lgan, zakot beriladigan molga taalluqli bo'lgan shartlar. Bittasi zakot berishlikka molik bo'lgan insonni zakotga taalluqli bo'lgan masalani bilishligi shart degan ekanlar. 11-si deb. Shuning uchun
mana bu mavzuda albatta biz ko'p narsaga hali ko'p narsani o'rganishimiz kerak. Juda ham kamchiliklarimiz ko'p. Hali qanday mollardan beriladi, qaysi mollardan berilmaydi, qaysi molimiz bizning hojati asliya bo'ladi, qaysi mollar tijoriy zakot berishlikka molik egador bo'lgan mollar hisoblanadi. Shu bilan bir qatorda zakot oladigan odamlarning sinfi kim? Qaysi odamlar zakot beradi? Qaysi odamlar zakot olsa bo'ladi-yu, qaysi odamlar zakot olsa bo'lmaydi? Mabodo olib qo'ygan bo'lsa nima qilinadi? Bular juda katta mavzu. Shuning uchun imkon qadar mana shu tarovih namozlaridan oldin mana shuni mavzularini baholi qudrat shu masalalarni yetkazib borishga harakat qilamiz. Shuning uchun imkon qadar sal vaqtliroq kelinsa, biz ham harakat qilamiz har doim mana shu kunlik mavzularimizni shuni yetkazishlikka, chunki bu juda muhim ekan. Agar bilmasak, eshitmasak o'tib ketaverar ekanmiz-da. Biri bo'lmasa, biri qulog'imizga kirib qolsa, hech bo'lmaganda o'zimizni boshimizga tushmasa ham bitta birodarimizni xatosini to'g'rilab qo'ysak, o'sha to'g'rilab qo'yganimizga ham savob olamiz. Shu masalalar mana ro'za haqida qancha hukmlarni o'rganib oldik. Shuning uchun bu ham mana juda katta mavzu ekan. Mana bugun kirish qildik. Inshaalloh keyingi kunlarda albatta buni masalalarni yetkazib boramiz. Subhanakallohumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuka va natubu ilayk. Amin. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Ya Rabbi, bizlarni ilm ahllaridan qilgin. Amallarimizni ilmga asosan, taqvoga asosan, ixlosga asosan ado qilib borishligimizda Alloh bizlarga tavfiq bergan. Ilm darajatlarimizni, taqvo darajatlarimizni Alloh o'zing bundan ham ziyoda aylagin. Bu jamoatimizni Parvardigori qilayotgan toat ibodatlari ixlos bilan ado qilinayotgan bu xatmi Qur'onlarimiz, ba'zi bir mo'min birodarlarimizdan zakot ibodatlarini Alloh taolo o'z dargohida qabul aylagin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammadin va alihi va ashabihi ajma'in. Allohu akbar.